Tashlaydi ekan, tarmashma. Pastga boylab chopdi. Nima ekan, qo'liq ekan-da. Tarmashmaydi, takan oyog'ini yechadi. Yarim million pastga chopasiz. Yarim million yuqoriga chopasiz. Mana polvonlar harakat qiling. Bo'lishim qaytishim yarim million. Taka yerda. Mana harakat qilamiz, taka yerda. Botir polvon muxlislarni qatoriga chiqib olishingizni so'raymiz. Yana qaytib chopadigan bo'lsangiz, qizil kartochkangiz vaqti uzayib qolishi mumkin. Yangi.